Yangi yil shukuhi, uning tarovati o'lkamizni kezib yuribdi. Farg'onaliklarning kayfiyati ham bayramona. Dillarda, tillarda, ko'zlarda, yuz so'zlarda yangi yil nafasi ufurmoqda. Viloyatning barcha hududlarida tashkil etilgan bayram dasturlari yosh u qarini o'ziga ohanrabodek chorlamoqda. Ulkan archalar atrofidagi sayillar, madaniyat saroylaridagi konsert dasturlari, turli spektakllar, tomoshalardagi odamlarning kayfiyatini ko'rib ko'zingiz quvnaydi. Marlon shahridagi musiqali maqom teatri ijodkorlari tomonidan Navoiy hayoti va ijodini aks ettiruvchi maqom spektaklining namoyishi tomoshabinlarda katta taassurot qoldirdi. Mohirona ijro, sahna dekoratsiyalari tomoshabinlarni Navoiy davriga sayohat qildirdi. Navoiy spektakli mahalla yoshlarida ham ajdodlarimizga ularning noyob durdona asarlarga bo'lgan hurmatni yanada oshirib, ularga munosib izdosh bo'lib kamol topishga chorladi. Navbatdagi ma'naviy manzil Qo'qon shahar musiqali drama teatri. Bu yerda O'tkir Hoshimov asari asosida sahnalashtirilgan To'ylar muborak nomli spektakl tomoshabinlar e'tiboriga havola etildi. Ana shu Afrika o'rmonlarida uzunligi naq 6 metr keladigan anakonda degan ilon bor. Viloyatning barcha hududlarida talabalar va maktab o'quvchilarining qishki ta'tillari maroqli hamda mazmunli o'tishi uchun ommaviy sport tadbirlari, intellektual o'yinlar, ko'ngilochar tadbirlar o'tkazilmoqda. Ta'lim muassasalaridagi turli to'garaklarga o'quvchilar jalb qilingan. Qishki ta'til a'lo tarzda o'tyapti. To'garaklarga qatnashyapmiz, konsertlarga borib, bugun istirohat bog'ida aylandik. Ta'tilda hayvonot bog'iga kelib, hayvonlarni ko'rdik. Qaysi bir hayvon ko'proq yoqdi? Menga ayiq yoqdi. Nevaralar bugun mana bog'larda aylantirib, mana hayvonot bog'i bor ekan, shularni aylantirib, shular bir tomosha qilib, archalar shu mana mashinalar bor ekan, shular o'ynatgan keldik. Biz o'zi aslida Ulug'nor tumani Minchino qishloq fuqarolar yig'indamiz. Ha, Andijonlimisiz? Andijonlimiz. Avvalo prezident rahbar chiroyli qilib sharoitlar yaratyapti. Ming marta rahmat prezidentimizga. Buvayda tumani Qo'ng'irot mahalla fuqarolar yig'inidagi ma'naviyat va ma'rifat markazi hamisha yoshlar bilan gavjum. Bu yerda kutubxona, musiqa va sport hamda tikuvchilik to'garaklari tashkil etilgan bo'lib, nafaqat mahalla yoshlari, balki ularning boshqa aholi o'ramlaridagi tengdoshlari ham mazkur to'garaklarga qatnaydi. Yoshlarning ta'til kunlarida markazda turli tadbirlar o'tkazilmoqda. Unda asosiy e'tibor yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ommaviy sport bilan shug'ullanishlarni tashkil etish, kitobxonlik madaniyatini rivojlantirishga qaratilgan. Shu maqsadda tashkil etilgan tadbirda Sharqiy harbiy okrug tasarrufidagi harbiy qismlar vakillari ko'rgazmali chiqishlarini namoyish etishdi. Sporting futbol, stol tennisi hamda voleybol turlari bo'yicha sport musobaqalari tashkil etildi. Navbatdagi manzil Beshariq tumani. Bu yerda 15 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar o'rtasida tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan futbol musobaqasi tashkil etildi. Hududlarda joylashgan ochiq sport majmualarida yoshlar bellashdilar. Ushbu futbol musobaqalariga tumandagi qariyb 10 ming nafar yoshlar jalb qilindi. So'x tumanidagi yoshlarning ham bo'sh vaqtlari samarali o'tmoqda. Ta'til kunlari 5 tashabbus doirasi sport musobaqalari, kitobxonlik hamda san'atning turli yo'nalishlari bo'yicha tadbirlar tuman yoshlarini bir hududga jamlamoqda. Marlon shahridagi 2 sonli bolalar va o'smirlar sport maktabida tashkil etilgan viloyat ochiq chempionati nafaqat farg'onalik, balki Andijon, Namangan, Toshkent, Surxondaryo hamda Sirdaryo 200 nafardan ziyod dzyudo ustalarini bir maskanga jamladi. Chempionatga yosh polvonlarning puxta tayyorgarlik ko'rib kelganliklari musobaqani yanada murosasiz va qiziqarli o'tishini ta'minladi. Navbatdagi manzilda xonadonlarimiz erkalari bo'lgan jajjalarimizning maroqli vaqt kechirishlari uchun katta taraddud ko'rilgan. Farg'ona shahridagi teatr va konsert saroyida bir kunda 3 marotabadan yangi yil ertagi tomoshalari qo'yilmoqda. Hamisha yomonlik ustidan yaxshilik g'alaba qozonishi aks etgan sahna ko'rinishi bolalarga ma'naviy oziqa berish bilan bir qatorda bayramona kayfiyat ham ulashmoqda. Farg'ona viloyati aholisining qariyb 60%ini yoshlar tashkil etadi. Ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish maqsadida belgilangan rejaga asosan 19 ta shahar tumanlarida, mahallalarda turli ko'ngilochar dasturlar, sport musobaqalari, bellashuvlar davom etmoqda. Viloyat hududidagi ta'til kunlari dasturiga kiritilgan ommaviy tadbirlarni kuzatgan respublika ishchi guruhi a'zolari hududlardagi odamlarni biroz o'ylantirib turgan masalalarni ham o'rganishdi. Savdo va xizmat ko'rsatish shoxobchalari, bozorlar, ijtimoiy soha obyektlari, mahallalar, aholi yashash xonadonlarida bo'lishib, fuqarolar bilan muloqotlar o'tkazishdi. Furqat tumanidagi Ardaqshon mahalla fuqarolar yig'inidagi 105 ta xonadonda elektr energiya bilan bog'liq muammo bor edi. Hududda beton tayanch ustunlari o'rnatilib, elektr tarmog'i tortib berilishi ta'minlandi. Natijada shuncha xonadonga nur kirib borda. Toshloq tumanidagi Chuqurqishloq mahallasida ham shu kabi muammo o'z o'rnida hal etildi. Shu kuni nafaqat xonadonlar, balki ko'chalar ham nurafshon bo'ldi. Uchko'prik tumanidagi Palaxon mahalla fuqarolar yig'ini hududida istiqomat qiluvchi aholining ham e'tirozlari elektr energiya bilan bog'liq edi. Ayni paytda muammoga barham berilyapti. Zamonaviy elektr uzatish tarmoqlari tortilib, ishga tushish arafasida.
vatandosh ko'chasida edi ham bitta pastansa qo'yib, 160 lik pastansa qo'yib, o'sha kabelni sistemaga o'tkizdik. Endi mana hozir bu Zakovat ko'chasida 110 ta xo'jalikka shu 11 ta ko'chamizni shu kabelni sistema qilib, shu kabel to'kiti muammosini yo'qotilyapti. Aholimiz minnatdor. Hamma minnatdor bo'lib, xursand hozir. Eng yurtimizda tinchligi, osmonimizning musaffoligi eng katta baxt bo'l. Yoshlarimizdan mana shunga amal qilinadi. Shularga to'planganda mahalla komitetida turganimizda gapirib aytamiz bularga hammasini. Ma'lumot uchun viloyatning shahar va tumanlarida 2022 yilning shu kuniga qadar 305 ta ma'nan eskirgan yog'och tayanchlar temir beton tayanchlarga almashtirildi. 31.7 kilometr elektr tarmog'i tortilib, 6 ta yangi transformator punktlari o'rnatildi. Natijada 25 ta mahalla fuqarolar yig'inlari hududida yashovchi 1.5 mingdan ortiq aholi va 150 dan ziyod tadbirkorlik subyektlarining elektr ta'minoti yaxshilandi. Aytish kerak, viloyatda 2021 yil davomida 338.2 kilometr ichki yo'llar asfaltlashtirilib, 835 kilometr ichki ko'chalarda shag'allashtirish ishlari bajarilgan. 2022 yilning shu kuniga qadar 18 kilometr ichki yo'llarga shag'al to'shaldi, 5 kilometrda ta'mirlash ishlari bajarildi. Respublika ishchi guruhi a'zolari Toshloq tumani Zarkent mahallasi Qashqar ko'chasidagi shag'allashtirish jarayonlarini ko'zdan kechirdilar. Shu kuni ko'chaning 500 metr qismi shag'allashtirildi. Ko'chalarimiz loy juda xarob edi. Inobatga olib, mana ko'chalarimiz obod bo'lyapti. Mana bugun boshlashdi. Yo'lchilarimiz mana chiroyli qilib shag'allashtirishib, sekin-asta hamma yo'q bo'lyapti. Svetlar tortilib berildi, fanarlar qo'yilib berildi. Davlatimizga rahmat. Xudo xolasa tez orada asfaltlashtirib bilan bo'lar ekan asfaltlarimizdan. Bolalarimiz mana oyoqlari loy olmasdan maktabiga, bog'chasiga, ishchilar ishiga qiynalmasdan xudo xolasa mana yuradi chiroyli bo'lib. Aholi uchun juda muhim bo'lgan masala bu tabiiy va suyultirilgan gaz ta'minoti. Ishchi guruh a'zolari barcha hududlarda bu ta'minotning sifati bilan tanishdilar. Suyultirilgan gazni o'z vaqtida yetkazib berishyapti. Hech ham qiynalganimiz yo'q. Isitish tizimlariga ham 2 mahal, 3 mahal ovqat qilaman. Masalan, qizlarga pishiriq o'rgataman. Bemalol yetyapti. O'sha davlat narxi berilgan narxda plastikimiz orqali o'zlari tushirib olib qolyapti. 22.400 so'm. Bitta balonni? Bitta balon. Demak, 22.400 so'm bir oydan ortiq yetadi. Yetadi, bemalol yetadi. Bu ancha qulay ekan, lekin shaharga nisbatan arzon ekan. Ha, shahardan kamchiligimiz yo'q, xudoga shukr. Dang'ara tumanida yashovchi 27 mingdan ortiq aholi suyultirilgan gazdan foydalanadi. 21 ta mahalla fuqarolar yig'ini hududida tabiiy gaz doimiy ravishda bor. Suyultirilgan gaz esa aholiga muntazam ravishda yetkazib berilyapti. Hududlarda bo'lgan respublika ishchi guruhi a'zolari gazdan va isitish tizimidan foydalanishda belgilangan xavfsizlik qoidalariga amal qilishlari, qo'lbola isitish moslamalaridan foydalanmasliklari bo'yicha tushuntirish berdilar. O'rganilgan barcha ijtimoiy soha obyektlarida yong'in xavfsizligi qoidalariga amal qilish, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, turli ko'ngilsiz holatlarning oldini olish bo'yicha kerakli tavsiyalar berildi. Aholini toza ichimlik suv bilan ta'minlash masalasi ham o'rganildi. Dang'ara tumanidagi Abdusamad mahalla fuqarolar yig'ini eng chekka hudud hisoblanadi. Bu yerdagi asosiy muammo toza ichimlik suv bilan bog'liq edi. Tuman mahalliy byudjetidan mablag' ajratilib, suv ta'minoti yaxshilanmoqda. 1200 metr tarmoq tortilgach, aholi toza ichimlik suvidan bahramand bo'ladi. Ayni paytda shu maqsaddagi ishlar jadal sur'atlarda davom etmoqda. Odamlarning yashash sharoiti qandayligini bozorga kirib anglash mumkin. Farg'onadagi barcha bozorlardagi to'kin-sochinlik, sarxil mahsulotlar to'la rastalar ko'zni quvnatadi. Birlamchi ehtiyoj bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlarining narx-navosi masalasi ham ishchi guruh tomonidan o'rganildi. Arzonlashtirilgan yangi yil bayram yarmarkalarida sotilayotgan mahsulotlar narxlari sifati bilan tanishildi. Piyozi 2000, 2500, so'zi 2000, 2500 bu ham, kartishka 4000 dan to 5500 gacha. Shularni olib iste'mol qilyapmiz. Bundan xursandmiz. Mana hozir 55 mingdan 1 kilo go'sht oldim. Yaxshi go'sht mana. Yurtimiz tinch, xudoga shukr. Hamma narsalar yetarligicha bor. Faqat buni xudoga shukr deb yashash kerak xolos. Prezidentimizga minnatdorchilik bildiraman men. Mana shunday yurtimizni tinchligi, obodligi, ravnaqi yo'lida fidoyi mehnatlari bilan butun xalqni hurmat ehtiromiga sazovor bo'lgan muhtaram yurtboshimga minnatdorchilik bildiraman. Inson qadri shu vatanda, shu O'zbekistonda qanchalar ulug'lanayotgan edi. 22 yilda bundan ham inson qadri ulug'lanishiga ishonchimiz komil.
İnsanın yaşaşı, mihnat qilishi, salomatligini tiklashi, madaniy dam olishi. Umumiy aytganda, farovon hayot kechirish uchun sharoit va imkoniyatlar bo'lsa, hayotidan rozi bo'lib yashaydi. Yangi O'zbekiston odamlarning qadri ulug'lanib, qalbi shukronaga to'lib yashashiga erishish aynan davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan inson qadri uchun degan g'oyada mujassamligini kundan-kunga teranroq anglab boryapmiz. Har bir fuqaroning yurt uchun azizligi, uning muammosi davlatning ham muammosi ekanligi, uning dardu tashvishi yurt rahbarini ham o'ylantirayotganligini bugun farg'onalik yosh o'qari his qilmoqda, chuqur anglamoqda. Islohotlar islohot uchun emas, inson uchun ekanligi, xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalqqa xizmat qilishi kerakligi tamoyillarining to'liq hayotga tatbiq etilishi, odamlarning yashash tarzini tubdan yaxshilanishiga olib kelmoqda.